Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan osoyishtalik yo'lida ko'rsatuvi yana efirda. Bugungi ko'rsatuvimizdan o'rin olgan xabar va loyihalarning qisqacha anonsi bilan tanishib oling. Istiqlol shodiyonalari yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida nishonlandi. Marhumlar xotirasi yodga olindi. Keksalarni yo'qlash milliy qadriyat. Kasalliklarni erta aniqlashda tibbiy ko'riklarning ahamiyati. Umid apa ko'rsatuvimizni xush xabar bilan boshlaymiz. Bulung'ur tumani ichki ishlar bo'limi profilaktika inspektori G'ayrat O'roqov hamda patrul post xizmati xodimi Alisher Toyirovlar prezidentimizning farmoniga muvofiq Shuhrat medali bilan taqdirlanishdi. Mukofot olganlarni tabriklaymiz. Yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun. Joriy yil O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 32 yillik shodiyonalari ushbu shior ostida nishonlanmoqda. Barcha guzarlarda, mahalla va qishloqlarda istiqlol shodiyonalari keng tarannum etilyapti. Bayram munosabati bilan Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasida ham tantanali tadbir o'tkazildi. Ichki ishlar vaziri hamda boshqarma boshlig'ining tegishli buyruqlar bilan taqdirlangan xodimlarga mukofotlar topshirildi. Yugurik vaqt millari bizni shunday bir manzilga olib keldiki, bu manzil mustaqillik, bunyodkorlik manzilidir. Bu manzil o'z yo'li, o'z nufuzi, ta'bir joiz bo'lsa, qal'asi yo'q qo'rg'oniga ega bo'lgan ulug' yurt manzilidir. Joylarda o'tkazilayotgan istiqlol shodiyonalarida vatan madhi, istiqlol tarovati yana bir karra ulug'lanmoqda. Xalqimiz asriy orzu umidlari, intilishlari, jasoratining natijasi bo'lgan O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 32 yillik shodiyonalari barcha joylarda keng nishonlanmoqda. Aytish joizki, biz har sohada asrlarga tatigulik yutuqlarni qo'lga kiritdik. O'zbekiston nomi dunyoga yuz tutdi. Hattoki eng chekka qishloq va ovullargacha islohotlar etkini kirib bordi. Odamlarning turmush sharoitlari yaxshilandi. Ularning bugunidan mamnunligi ortib, ertangi kunga ishonchi baland, ruhiyati tetik, kayfiyati ko'tarinki. Hattoki amalga oshirilayotgan bu ishlar olamshumul ekanligi jahon jamoatchiligining yuksak arenalarda ham e'tirof etilmoqda. Viloyat ichki ishlar boshqarmasida yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida o'tkazilayotgan bayram tadbirida ham O'zbekiston shonli tarix yo'lini bosib o'tganligi, barcha sohalarda erishilayotgan yutuqlar, inson qadri, shani, haq-huquq va erkinliklari ulug'lanayotganligi e'tirof etildi. Istiqlol nafasi, bayram shukuhi ko'ngillarni munavvar etsin. Davlatimiz madhiyasi bilan boshlangan tantanali tadbirda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Rahmat Mamatov shaxsiy tarkib xodimlarini eng ulug', eng aziz mustaqillik ayyomi bilan tabrikladi hamda O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vazirining bayram tabrigini o'qib eshittirdi. Farzandlarimiz jannatmakon yurtda kamol topayapti. Ularning orzu umidlari, intilishlarini ro'yobga chiqarishda zarur sharoitlar va qulayliklar muhayyo. Jamiyat hayotidagi barqarorlik, demokratik o'zgarishlar yo'lidagi sobit qadamlik, olib borilayotgan adolona siyosat, inson erkinliklarining huquqiy kafolatlari, tanlagan yo'limizda dadil qadam tashlayotganimiz, erishayotgan yutuqlarimizning muhim omili bo'lmoqda. Bu islohot va yaratuvchanlik obod hayotimizning mohiyati istiqlol, hurlik, tinchlik bilan chambarchas bog'liqdir, dedi boshqarma boshlig'i o'z so'zida. Joylarda har bir kun bu imkoniyat, har bir kun bu kelajak uchun poydevor shiorida o'tkazilayotgan bayram tadbirlari ham yurtimizda insonga bo'lgan e'tibor yuksak qadr topayotganidan dalolat bermoqda. Mustaqillik yillarida barcha jabhalar singari ichki ishlar organlari ham g'oyat murakkab mas'uliyatli va shu bilan birga sharafli yo'lni bosib o'tdi. Ayniqsa, keyingi yillarda davlatimiz rahbari tashabbuslari bilan ichki ishlar tizimida keng qamrovli islohotlar o'tkazildi va bu boradagi sa'y-harakatlar davom ettirilmoqda. Mustaqilligimizning 32 yilligi munosabati bilan davlat mukofoti, ko'krak nishoni hamda maxsus unvon bilan taqdirlangan xodimlarga unvon va nishonlar tantanali ravishda topshirildi. Xodimlarning vatan ravnaqi, yurt obodligi yo'lida olib borayotgan mas'uliyatli, mashaqqatli va sharafli kasbida muvaffaqiyatlar zabt etishiga tilak bildirildi. Yuksak mukofot bilan tabriklaymiz. Bu albatta endi mas'uliyat bag'ishlaydi, endi reja va maqsadlar. Rahmat.
Men bu berilgan davlat mukofotini o'zimga berilgan davlat mukofoti deb hisoblamayman. Bu butun Samarqand viloyat ishlar boshqarmasi shaxs tarkibi berilgan mukofot deb hisoblayman. Men bundan juda xursandman. Yosh avlodni vatan ruhida tarbiyalashda katta hissa qo'shganimdan umiddaman. Rahmat. İnson tanlagan kasbida qadr topishi, mehnatlari e'tirof etilishi yuksak faxr. Mukofotlangan xodimlar qalbida ham hayajon, ham quvonch bilan birga endilikda xizmat vazifasiga mas'uliyat yanada ortishini ta'kidlashdi. Mana bugun menga mustaqillik bayrami, qo'shaloq bayram bo'ldi, chunki Samarqand viloyati ichki ishlar boshlig'i tomonidan mana shunday yuksak mukofot bilan mukofotlandim. Bu menga kelajakda yana ham bundanda shijoatli, g'ayrat bilan ishlashimga undaydi. Xalqimga, prezidentimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Tadbir doirasida xodimlarning minnatdorchilik so'zlari eshitildi. O'z xizmat burchini fidoilik bilan ado etish, bildirilgan yuksak ishonchni oqlashlari aytib o'tildi. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Istiqlol quyoshi mangu porlasin. Bayram tantanasi ana shunday tilaklar bilan yakunlandi. Mavzudan uzoqlashmaymiz. Boshqarma rahbariyati tomonidan xizmat vazifasini bajarish chog'ida halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolari holidan ham xabar olindi. Albatta, har bayramda ushbu yo'qlovlar an'anaga aylandi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ular bilan dildan suhbat qurildi, hol so'raldi, bayram bilan qutlandi. Umidapan, shu bayramlarda bemorlar holidan xabar olish, faxriylarini yo'qlash, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan fuqarolar xonadonlariga borish bu an'analarga aylandi va albatta bu doimiy ravishda amalga oshirib kelinmoqda. Albatta, Nurobod tumanida yashovchi front orti qatnashchisi Farziya ayaning xonadoni ham shu kunlarda ularni yo'qlab keluvchilar bilan yanada gavjum. Jahongir bayram kunlari dam olish kunlarida bozor o'charni odatdagidan ko'proq qilishga to'g'ri keladi. Sababi uyga mehmon kelishi mumkin yoki uy bekalari mana shunday kunlarda turli xil antiqa taomlar, salatlar tayyorlashadi. Albatta, xodimlarga qulaylik yaratish, ularni ortiqcha sarsongarchiliklardan xalos qilish maqsadida boshqarmamizda har bayramda arzonlashtirilgan oziq-ovqat yarmarkalari tashkil qilinadi. Demak, hozirgi lavhamiz aynan mana shunday arzonlashtirilgan bayram yarmarkalaridan tayyorlangan. Har yili Mustaqillik bayrami arafasida qutlug' ayyomni ko'tarinkilik bilan nishonlash maqsadida arzonlashtirilgan bayram yarmarkalari tashkil etiladi.
Joriy yilda ham ushbu an'anaga sodiq qolgan holda Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasida xodimlarga bayramona kayfiyat ulashish hamda mamlakatimiz mustaqilligining 32 yilligi munosabati bilan arzonlashtirilgan bayram yarmarkasi tashkil etilib, ular arzon noz-ne'matlar bilan to'ldirildi. Xodimlarning bayram dasturxoniga munosib hissa qo'shish maqsadida arzonlashtirilgan bayram yarmarkasidan go'sht va go'sht mahsulotlari, yog'moy, meva hamda sabzavotlar, xullas inson ehtiyoji uchun kerak bo'ladigan bir necha turdagi oziq-ovqat mahsulotlari joy olgan. Boshqarma rahbariyati tomonidan tashkil etilgan mazkur arzonlashtirilgan bayram yarmarkasidan tizimda xizmat olib borayotgan barcha xodimlar mamnun bo'lishmoqda. Bu xodimlar uchun bayramga ajoyib sovg'a bo'ldi desak adashmaymiz. Xabar berib borayotganimizdek, bugun viloyatimizdagi barcha mahalla fuqarolar yig'inlarida mahalla beshliklari uchun seminar treninglar tashkil etilyapti. Navbatdagi seminar treningi Ichki ishlar vazirligi akademiyasining professor o'qituvchilari tomonidan Samarqand shahridagi mahalla beshliklari bilan o'tkazildi. Mahalla beshligi vakillarining ijtimoiy profilaktika faoliyatiga doir bilimlarni oshirish, ushbu faoliyatni yanada samarali tashkil etish, ularga bu borada kengroq bilim va tushunchalar berish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi akademiyasi professor o'qituvchilari Samarqand viloyatida bo'lishdi. Bilim va ko'nikmalarni oshirish maqsadida Samarqand shahridagi jami 215 ta mahallaning mahalla beshligi vakillariga qisqa muddatli seminar trening va ma'ruza mashg'ulotlari tashkil etildi. Shahar tumanlarida o'tkazilgan mazkur seminar treninglar davomida Ichki ishlar vazirligi akademiyasi professor o'qituvchilaridan iborat ishchi guruh tomonidan viloyatda obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida mahallalarda jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatdan xoli hududga aylantirish bo'yicha ishlar o'rganilib, joriy yilning 7 oyi mobaynida sodir etilgan jinoyatlar tahlil qilindi. Ularning sabablari hamda mahallalarda kriminogen vaziyatga salbiy ta'sir etayotgan omillar o'rganildi. Eng ko'p sodir etilgan va umumiy jinoyatchilikda salmog'i oshgan va oldi olinishi mumkin bo'lgan firibgarlik, o'g'rilik, qotillik, tan jarohati yetkazish, xullas jinoyatlarning barvaqt oldini olish va huquqbuzarliklar profilaktikasini yanada samarali tashkil etish metodologiyasi ishlab chiqildi. Seminar treninglar davomida akademiya professor o'qituvchilari tomonidan ishlab chiqilgan mahallada ijtimoiy profilaktika faoliyatini tashkil etish metodikasi nomli qo'llanma hamda ijtimoiy profilaktika faoliyatida yuritiladigan namunaviy yig'ma jildlarning taqdimoti o'tkazildi. Shu bilan birga ishtirokchilardan test savollari asosida sinov imtihonlari qabul qilindi. Bu kabi mashg'ulotlardan ko'zlangan asosiy maqsad mahallalarda ijtimoiy profilaktika faoliyatini to'g'ri yo'lga qo'yish, ushbu maskanlarda kriminogen vaziyatni barqaror ushlab turish. Bir so'z bilan aytganda hududni jinoyat va huquqbuzarliklardan xoli hududga aylantirishdan iboratdir. Umid opa, sizga bir savolim shundan iboratki, siz bir yilda necha marotaba shifokor ko'rigida bo'lasiz va tibbiy ko'riklarni qanchalik muntazam ravishda amalga oshirasiz? Bilasizmi, odatda tibbiy ko'rikka borishga fursat yetishmaydi, lekin bir yilda 2 marotaba stomatolog huzuriga boraman. Ammo patronaj hamshirasi tibbiy ko'riklarga kelishingiz kerak deb chaqirganda, harakat qilaman tibbiy ko'riklardan o'tishga. Boshqarmamiz poliklinikasida xotin-qizlar uchun navbatdagi tibbiy ko'rik o'tkazildi. Bebaho ne'mat sog'likni asrash, uni o'z vaqtida qadrlash bilan ko'plab xastaliklarning oldini olishga muvaffaq bo'lamiz. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi tibbiyot bo'limi poliklinikasi mutaxassis shifokorlari tomonidan ichki ishlar organlari ayol xodimalarida onkologik kasalliklarni ilk bosqichlarda aniqlash hamda davolash, xodimalar o'rtasida profilaktik targ'ibotlarni kuchaytirish va ayollarda bachadon bo'yni saratonini erta aniqlash maqsadida chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar o'tkazildi. Dastlab bachadon bo'yni saratonini keltirib chiqaruvchi omillar haqida gapirilib, sog'lom turmush tarziga rioya qilish zarurligi ta'kidlandi. Bachadon bo'yni saratoni belgilarsiz bo'ladi, faqatgina tekshiruvlar orqali aniqlash mumkin. Kasallikni keltirib chiqaruvchi sabablarning asosiysi odam papilloma virusi hisoblanadi. Faqatgina muntazam tibbiy tekshiruvlardan o'tish, erta tashxis va davo choralari orqali kasallikni yengish mumkin. Tibbiy ko'rik davomida stomatolog, okulist, terapevt, kardiolog, rentgen, ultratovush tekshiruvi va boshqa turdagi tor soha mutaxassislari tomonidan xodimlarga kasallik kasalliklarning oldini olish bo'yicha zaruriy tavsiyalar berilib, ular tibbiy ko'riklardan o'tkazildi. Umumiy qon tahlillari ham olindi. O'z vaqtida o'tkazilgan tibbiy ko'rik inson doimo sog'lom bo'lib yurish imkonini yaratadi. Sog'lom inson esa uzoq umr kechiradi. Uzoq umr ko'rish insonning sog'lom turmush tarzini ifodalaydi. Ko'zingiz uzoqdan yaxshi ko'radimi? Albatta.
Ya, yakından xatlarni yaxshi o'qiysizmi? Shunday. Ko'zdan boshqa problema, savollar yo'qmi sizga menga? Yo'q. Rahmat maslahatlar uchun. Haqiqatan ham bizga ko'rish qobiliyatini in'om etgan ko'z ham tibbiy ko'rikka muhtojdir. Vaqti-vaqti bilan shifokor okulist nazoratida bo'lib turish ko'zlarimiz uchun qoni foydadir. Bugungi chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik davomida xodimalar okulist nazoratidan ham o'tib, kerakli tavsiyalarga ega bo'lishdi. Sog'likka teng xazina topilmas. Salomatlik esa o'z qo'limizda. Tibbiy ko'rik doirasida sog'ligida shikoyati bor xodimalarga zaruriy muolajalar ko'rsatilishi ham ta'kidlandi. Har tongni chiroyli narsalarning duosi ila boshlang. Har kundan yaxshiliklar kuting. Chiroyli duolaringiz ijobatini ko'ring. Sodiq bo'lish kerak so'zga, majburiyatlarga, sevish kerak vatanni va oilani. Doimo ahdingizga sadoqatli bo'ling. Vatanimiz ravnaqi yo'lda qilayotgan mehnatlaringizdan hech qachon charchamang deya bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Eslatib o'tamiz, siz viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan osoyishtalik yo'lida ko'rsatuvni tomosha qildingiz. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishni unutmang. Barchangizga istiqlolimizning 32 yillik tantanalari muborak bo'lsin. Omon bo'ling.